Farg'onada ayol erining birinchi turmushidan bolalariga berishi kerak bo'lgan alimentni oldindan to'lab berdi. Farg'ona shahrida ayol erining birinchi turmushidan bolalariga berishi kerak bo'lgan alimentni oldindan to'lab qo'ydi deb xabar bermoqda MIB axborot xizmati daryo.uz saytiga. Ma'lum qilinishicha, Farg'ona shahrida yashovchi KM va XB'larning turmushi buzilgan. Bir o'g'il va bir qiz onasi tarbiyasida qolgan. Ota 2023 yildan buyon aliment to'lovlarini qoldirmasdan to'lab kelgan. Biroq hozirda birga yashab turgan rafiqasi erini sobiq xotinidan qizg'onib, alimentni oldindan to'lash uchun davlat ijrosiga murojaat etgan. U aliment pullarini farzandlari voyaga yetgunga qadar oldindan to'lab berishini aytadi. Aliment pullarini sobiq turmush o'rtog'i to'liq olgandan so'ng hujjatlar rasmiylashtirilib, ijro hujjati taraflarining o'zaro kelishuviga asosan qonunning tegishli moddasi bilan tamomlandi. Otaning hozirgi rafiqasi sobiq turmush o'rtog'iga boshqa bezovta qilmasligini so'ragani ham qayd etildi. Xabaringiz bor, xuddi shunga o'xshash holat Toshkent shahrida ham yuz bergan edi. Toshkent shahrida 3 xotiniga aliment to'lamagan erkakning qarzini 4 xotini to'lab bergandi. Toshkent viloyatida esa ayol 2 turmushga chiqqan va 2 turmushidan ham bittadan farzand ko'rdi. Ammo 2 turmushi bilan ham yashay olmaganligi uchun 2 erini sudga arizaga bergan. Ammo 2 er ham vaqtida alimentni to'la olmaganligi uchun ham 2 erini ham sudga berdi va 2 er 1 kunda qamoqqa olindi. Shu va shunga o'xshash aliment borasida muammolar O'zbekistonda bir talaygina.